Men rus odamning qo'lida ishlayman. U bilan o'zaro munosabatimiz yaxshi. Bir-birimizni qattiq hurmat qilamiz. Biroq men musulmon, u musulmon emas. Ammo u mening dinimni hurmat qiladi. Namoz o'qishim uchun joynamozlar, har xil sovg'alar hadya qiladi. Aytingchi, men unga iymon kalimasini o'z tilimda aytsam, u o'zi bilmagan holda uni mening ortimdan qaytarsa, shu bilan iymon keltirgan bo'ladimi? Mening bu ishim gunoh bo'lmaydimi? Chunki u juda yaxshi va oqko'ngil inson. Shuning uchun uni oxiratda Alloh oldida azobga qolmasin deb o'zi bilmagan holda musulmon qilib qo'ysam, buning zarari yo'qmi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Endi inson o'zi birga ishlagan sherigi bilan yoki birga qo'shni bo'lib turgan qo'shnisi bilan yaxshi bunday muomalada bo'lishi yaxshi, shar'an buyurilgan narsa. Ya'ni qo'shniga Alloh taolo yaxshilik qilishga buyurdi degan va sohibi bil jam, ya'ni val jari dil qurba val jari junubi va sohibi bil jam. Mana bu oyatlarda qo'shni va qarindosh qo'shni va sohibi bil jam mana shu yonidagi odamni sherigi. Masalan, avtobusda ketyapsiz, yoningizdagi odam va sohibi bil jam. Samolyotda ketyapsiz, yoningizdagi odam kim bo'lishdan qat'iy nazar unga yaxshilik qilishga buyurilganmiz. Qo'shni bo'lib yashasak, qo'shniga yaxshilik qilishga buyurilganmiz. U qo'shnimiz yahudiy bo'lsa ham, nasoro bo'lsa ham, kofir bo'lsa ham unga yaxshilik qilishga buyurilganmiz. Modomiki islomga ziddiga urush boshlamasa, yaxshiga yaxshi bo'lib, yaxshi qo'shni bo'lishga buyurilganmiz. Sherik bo'lgandan keyin unga albatta yaxshilik qiling. Bizni yaxshiligimizni eng kattasi uni da'vat qilish bo'ladi. Shuning uchun ham biz butun odamlarni hammasini jannatga kirishini xohlaymiz, o'sha uchun ham da'vat qilamiz. O'sha da'vatimizning orqasida Alloh taolo bizga ajr mukofot bersin deb bu ishni qilamiz. Da'vat amri ma'ruf nahi munkardan o'zi maqsad shu o'zi. Eshitgan odamlar haqni bilsin-da jannatga kirsin, xatolardan to'xtasin, Alloh taologa ibodat qilsin. Demak, siz ham u odamni agar shunchalik hurmatingiz bo'layotgan bo'lsa, uni sizga yaxshiligi bo'layotgan bo'lsa, siz to'xtamay da'vat qiling odamni, tushuntiring haqni. Uni aldab iymonga keltira olmaysiz. Bu sunnat yo'li ham emas bu. U odamga siz o'zbekchalab iymon kalimasini, iymon gaplarini aytsangiz, u odam orqangizdan takrorlasa mu'min bo'lib qolmaydi o'zi tushunmagan holatda aytsa. Inson o'zi tushunmagan holatda iymon kalimasini aytsa mu'min bo'lib qolmaydi. La ilaha illallohni shartlaridan birinchisi ilm, ya'ni bilish kerak odam nima deyotganligini. Bitta Xitoyga masalan la ilaha illalloh Muhammad rasululloh dedirtirsangiz, bitta butparast mu'minga ilm qolmaydi. Ba'zi bir avom odamlar tushunmagan dinni umuman tabiatidan xabar, dindan xabari yo'q odamlar aytadi, la ilaha illalloh degan odam jannatga kiradi. Hattoki hazillashib aytsa ham jannatga kiradi. Bu hadisda olyapti-da, man qala la ilaha illalloh daxolal janna deb. La ilaha illalloh degan odam jannatga kiradi degan hadisda shunaqa qilib olgan bu odam. Endi bitta hadisda olganda bu yoqda bir qancha oyat hadislar borki, uni ma'nosini bilmay aytsa u e'tiborga olinmaydi u odamni aytgan gapi. Hatto kufr kalimasini ham inson agar ma'nosini bilmasdan agar kufr kalimasini aytsa kofir bo'lmaydi. Masalan, siz bir xitoychalab bir narsa desangiz, vaholanki o'sha kufr bo'lsa, o'sha aytgan gapingiz, siz kofir bo'lib qoldingiz degani emas bu. Chunki siz bilganingiz yo'q, ma'nosini bilmaguncha, ya'ni bilmasa uni hukmi sobit bo'lmaydi. Qachonki uni bilib aytsa, o'shandagina bo'ladi. Shuning uchun ham o'ris odamga o'zbekchalab siz iymon keltirayotgan kalimalarni aytsangiz, u sizni orqangizdan qaytarsa, o'zi bilmagan holatda mu'min bo'lib qoldi degan narsa yo'q u. La ilaha illalloh deganda o'zini tilida o'rischa bo'lsa ham, arabcha aytishi ham shart emas. O'sha Alloh yagona, Allohdan boshqa iloh yo'q, Muhammad sallallohu alayhi vasallam u kishini rasulimi, iymon keltirdim, musulmon bo'ldim deb o'zini tilida aytsa ham musulmon bo'laveradi. O'zini tilida agar shu gapni aytsa ham u musulmon hisoblanadi, lekin bilish kerak. O'sha nima deganligini bilish kerak. Hozirgi holat juda ya'ni ko'p narsalarni bizga bildiradi. Mana shu orqasida qancha odamlarda bir adashishliklar bo'ldiki, bir odamlar o'zi bilmagan holatda bir ishni qilsa ham o'shanga kufr bilan hukm tamg'a bosish ishlari mana hayotda yashab ko'ryapmiz. Shuning uchun bilishimiz kerakki, kufr ishni qilganda ham bilib qilish kerak odam, kofir bo'ladi o'shanda va iymonni qilganda ham bilib qilish kerak, unda mu'min bo'ladi. Bo'lmasa inson bilmasdan turib, o'zi tushunmasdan bir narsalarni aytsa, u aytgan narsasidan keyin mu'min bo'lib qoldi degan narsa emas bu. Vallohu a'lam.